Kepti koy bitti. Ya dedim. Orazi'ydi gördüm. Önce karasam kora maşina. Vay dedim. Her şey Hasan boy yuvardı mı desem. Sürpriz oldu biraz. Sürpriz oldu. Fokondan geliyordunuz. Oy civarınızdan rahmet. Kütülmegen de kepsilerde. Kütülmegen taşrif digen kursatığımız bu. Kütülmegen de geliyordunuz. Hasan boya gel bildim olsun ya. Aşı ayıttım. Oy bile Hasan boya geldim ikin diye. Bitti bilgenim yok bunu. Hasan boya gel. Mana dünyadaki eng katta boyligim. Hozirgi holatda eng aziz insonim, singlimni topilganim. Juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Mana onam o'rnida ona. Hasan boy rahmat, kutilmaganda shunday sovg'alar yuboribsan. Tani joning sog' bo'lsin, safarlaring behatar bo'lsin. Ona canım ruhları qo'llab-quvvatlasin. Hamisha yanada omadingni berib, yanada omadingni bersin. Uyga tez kelib turing. Jiyanlarim ko'zi quralay. Ah jonim, ah o'zim o'rgilay. Opa jonim yoningda bo'lay. Ota uyga tez kelib turing. Pochcham uchun yozayin tilxat. Bu jonimni talasin kalxat. Sizga bugun jonimdir abad. Ota uyga tez kelib turing. Musofirning onasi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Umomisiz Musofirning onasi loyihasi Andijon viloyati Baliqchi tumanida mehmondamiz. Bizi ham yurtimiz Hasan boy akamni singlisini tug'ilgan kuni bo'lyapti ekan. Ya'niki Hasan boy akamni Zuhrasi singlisini tug'ilgan kuni ekan. Shuning uchun singlimga borib, xursand qilib kelinglar deganliklar uchun akamni takliflarga minnatdor. Hozir akamni singlisini xonadoniga yetib keldik, kirib Zuhra xona opamizni akamni nomidan tabriklab chiqishga harakat qilamiz. Rolikni oxirigacha ko'rasiz. Ketdik. Onajonim oy yuzidan uzilgan nur san o'zing toza mikrim taftlardan ochilgan gul san o'zing meni diya jon halagim jon saragim munisim yonimda tur kaftimda tur jonimda turgin o'zing onam menga tashlab ketgan yolg'iz yotgarim singlim yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim yaxshiyam bu Fokondan kelyapmiz. Oy jivoningizdan rahmat. Kutilmaganda kelibsizlarda. Kutilmagan tashrif degan ko'rsatuvimiz bor. Kutilmaganda kelamiz. Musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Qarang, oy jivoningizdan. Hasan boyaga iltimos qilgan. Ashi aytdim, oy bilan Hasan boy olib keldimikin de, hozir bitta ham bilganim yo'q buni. Hasan boyaga mana dunyodagi eng katta boyligim. Qarang, ana rahmat. Hozirgi holatda eng aziz insonim singlimni topilganim. Juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Mana onamning o'rnida ona. Keng orazimaga, keng. Onamning o'rnida ona bo'ladi. Yaxshi ko'rishimni endi ko'p aytmayman, deb o'ylab qarasam. Shuning uchun aytib qo'ying. Rahmat. Bu mening onam qo'shimni qo'yib kiring, chunki mana onamning o'rnidagi onam. Voy joningizdan. Deganliklar uchun Hasan boy bo'lib kelyapmiz. Rahmat, mana bugun akangizni sog'ib qabul qilasiz. Rahmat. Kutganingiz kutmagan. Yo'q. Kutmagandingiz. Ertalab ham gaplashdik, kecha ham rosa gaplashdik. Keyin rosa xursand o'zicha. Keyin Hasan boy tanjoning sog' bo'lsin. Yaxshi yurgin, meni baxtimga, ona jonimni nimasi ruhlari qo'llasin. Yana ham boy bo'lib ketavergin deb ertalab ham gaplashdik. Kecha gaplashdik. Oma xursand rosa o'zi. Ki voy, o'z xursana bu Hasan boy deb turgan kunlarda men hech ham kutmayapman ber. Senchi dedi oma. Ashqari sen yo'q. O'z turgan kunda qilmaslik kerak ekan, eskichada dedim. Shu bo'ldi gapimiz. Shu bo'ldi. Lekin balla boradi deyishmaganmidi? Yo'q. Surprizim bor. Balla bilganim yo'q-da. Ana endi bildim, ne? Bildim, endi bildim. Bir o'g'il bir qiz. Ha, yaxshi.
salom. Dur o'g'il bir. Qaynona bo'lganmisiz? Ha, bu yoq kelinim, qizim universitetda. Nabiralar ham bor. Bittagina nabiram bor. Bitta nabiringiz bor, salom. Bittagina. Akam, xudo xolasa, endi onam o'rnida yo'q. Onamni hojona qilaman, xudo xolasa. Albatta. Mani niyatim shu dedilar. Makka Madinadan kelgan mana bu chiroyli Qur'on kitoblarini. Rahmat. Zamzam suvlari bilan akasi yuborgan. Bu rahmat. Qalbingiz marhamat. Rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Apa? Hasan bo'yi ko'rib turibsiz. Turibdimi? Ko'rib, ikki og'zim bir hasan. Hasan bo'y rahmat, kutilmaganda shunday sovg'alar yuboribsan. Tanijoning sog' bo'lsin, safarlaring behatar bo'lsin. Ona jonim, ruhlari qo'llab-quvvatlasin. Hamisha yanada omadingni berib, yanada omadingni bersin. Farzandlaringni baxtiga yaxshi, sog'-salomat yurgin. Meni baxtimga birinchi o'rinda dadamdan endi ikkimiz qoldik xolos Hasan bo'y. Senga omad tilayman yana. Xursandmisiz? Rahmat, xursandman. Rosa katta xursandman. Akam sizni rosa maqtaganlarda, voy, juda ham yaxshi ko'raman. Qani yuringlar endi, Orazbek yurgan. Qo'shningizmi yo'qda? Qo'shningizlarni olib chiqaman deb chiqmadi-yu. Hozir endi qaytib chiqarmikan? Ulug'bek patarga jo'natibdi u ham. Ulug'bek ham ashi nimadan kelibdi? U ham chet elda. U ham ashadan patarga jo'natib, ettamadan chiqsam, namoz o'qidimda men ichi so'qat yeb qolyapman bugun. Jiddiy uxlay dedim. Ki uxlab chiqsam, kelin bilan dadasi oshxona uyda choy ichib o'tirishibdi. Keyin sizga patarga keldi chet el nimadan dedi. Ulug'bek jo'natdi dedi. Voy dedimda keyin uni nima qildik? Ularni oldik. Rahmat. Qo'shni xola, tabriklang, qo'shningiz esa tabriklang. O'tik-o'tik tabriklayman deb. Voy, Hasan bo'y yuborib, Jondan kelibdi bular. Bular ham maladiy. Kutilmagan tashrif degan ko'rsatuvimiz bor. Hasan bo'y akam yubordilar. Rahmatda meni singlim, meni bitta singlim. To'g'ri. Ona murdida onam dedilar. Mana bu chiroyli ro'mali bor. Joningdan. Hojilarga olib boraman dedilar. Hojiga bildan keyin Xudo xolasa. Ko'rib kitoblarni o'qib, ha, birinchi taraddudlarni ko'rib turaversin dedi. Voy, Hasan. Xudo xolasa yaqin dedi. Ular Hasan bo'y zo'rg'on. Ular rasa zo'rda, rasa qo'llaydi bu qo'shnimda. Mana buni mening ham bo'ladi. Bu qo'shnim bu. Biz ham qo'shnimiz. Biz kaptivalarni chi mashinalarga qo'yib turardi. Ha. Mashinani qo'yib turardi. Kaptivalarni gapirib qo'yib turardi buni ashu nima. Hasan bo'ylarga gap nima qo'ying Hasan bo'y. Hasan bo'y, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Mana bugun Meran diye Hasan bildim, Zorohan tuğlan günü iken, umriz uzak olsun, bana bittekine sinirde hürmet kılıp, bana güllerdi, mono televizyonerden ballarımız kepti, rahmet. Kütülmegende değil mi? Kütülmegende, hiç kim bilmek kaldı, benim köçe dedim, yugurup girdim, onları görüp, rahmet şunçalık kılıp, hürmet kılıp, Zorohan'a şunçalık nimalar kılıpsız. Yana bunda ham ziyoda bo'lib yuring. Bolalaringiz ozasini ko'ring, qizlaringizni baxtini bersin. Allohim, qo'sha qaring bolalaringiz bilan. Qo'yga 10 ta dollar qo'shgan kelinga. Ha, bilaman. Ashunaqa. 10 ta dollar jo'natyapti. 3 tani kiyinasan, 7 tani to'yinga ishlatdi. Ashunaqa zo'r. Endi sanni yorim turibdi. Qarasan. Mebeli. Yana xudo xolasa. Zerohan, mana o'zi yaxshi. Hammamiz qo'ni-qo'shnilar bilan yaxshimiz, yaxshi yuribmiz. Siz ham umringiz uzoq bo'lsa, shunchalik hurmat qilib, mana yillarni oldi mashinchalik qilib, mana tabriklabsiz, rahmat yo'q bo'lsangiz ham. Bundan ham ziyoda bo'lsin, ishlaringiz rivojini bersin, Alloh omadlaringni bersin. Zerohan ham umri uzoq bo'lsin. Qo'sha qarisin. Duo qil. Alloh ham hamisha Hasan bo'y, tan joningiz sog' bo'lsin, hech ham ormanglar, bolalaringni baxtiga sog'-salomat yuringlar, kelinchagingizni qo'sha qaring, Allohim. Qizlaringizni ham oyda baxtini bersin, Allohim. Mana shu Zorohanni ham mana yo'qlabsiz, Alloh sizni yo'qlasin. Allohim. Orazbek ham deng. Ha, umrlar yog'lilargacha hamma go'shtlarga umr uzoq bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. U ham olsin, oldirmasin, Allohim. Hamisha bolalarga bosh bo'lsin shu Zorohan ham Oybek bilan qo'shilib. Ulug'bek o'g'li bor. 11 ta deb gapiring, 11 ta deb gapiring. 11 ta bitta o'g'li bor. Uni ham umri uzoq bo'lsin. Bolalarini rohatli ko'rsin. Mana inlarini hurmat qildimi? Ularni ham Allohim hurmat qilsin. Hamisha ishlarini rivojini bersin. Hamisha yaxshi o'ynab kelib yuraveringlar. O'g'illar, Allohim hamisha. Voy, yashang. Qo'shni boshqa chiqib ber. Ularni ko'rib, aradagi qo'shni xola,
Gülüyüz koyup durayım. Oy bittim. Ya dedim. Bilgeyim mi? Oraziydi gördüm. Münce karasam kora maşina. Vay dedim de. Aşı Hasan bu yuvardı mı desem? Sürpriz oldu biraz. Sürpriz oldu. Eşit oldu. Eşit oldu. Eşit oldu. Yok ulu beydeki başka. Ulu beydeki. Ha ulu beydeki. Bununkini bitti bilgeyim. Vay ulkazı. Ama buraya gel. Yaşı. Biz de koşu buyla olamız. Başkaça tarihliyemiz diyordu. Oy toba deyip kaldırın ben olası yıkılayım ben olası deyken. Ha aşı. İsminizdi mi? Zuhruddin. Zuhruddin aka atı. Oy toba dedim aşıge. Oy Hasan boy ki yaplaşı odayız mı? Ayt odu mu? Yo aytge. Yo benge. Ama keçe kursam boğulup. Rasa xursand bo'lib, bugun ertalab ham gaplashdik, kecha ham gaplashganman desam, aytibdi-da. Aytmabdi-da, deboshladi. Rahmat katta, tanjoning sog' bo'lsin, Allohga omonat, bolalaringni baxtiga yaxshi yurgin, meni baxtimga. Yana omadingni bersin, enamni, otamni ruhlari, tilla uyganing ruhlari qo'llasin seni. Mana aşlarda özün gündün özün hamma yoğunu nima qilding mana senga Alloh berib yotibdi. Xudo xolasa, bo'p, endi xudo xolasa Oybekaning tug'ilgan kuni 19, Zannigorniki 22, 24, Muhammad Ziyoniki ashinda kelib, rasa katta qo'shib qo'yib berasizlar dedim. Yaxshi bo'ptimi? Ha, bo'pti. Ha, 3-niki 1 kunda qilamiz-da. Bo'pti, rahmat, tanjoning sog' bo'lsin. Xo'p, dunyo turguncha turgin.